Mana boshlandi do'stlar. Mana hamma tarqaluvchi. Yirmi ikkita. Boşlandı ülkede. Do'stlar, mana do'stlar, bu yerda fayt bo'lyapti manga. Ayt va delegant topildi. Leon yopilib ketgan. 5-chi komandani o'yinchi do'stlar. Do'stlar, 12-chi komanda. 3-chi komandadan. Uchinchi komandadagi tana Lyuboy. Nuqta hozir shiddat bilan do'stlar, mana kay
Yoki jamoasi shiddatlikni nima qilmoqda do'stlar? Do'stlar, bu do'stlar, mana bu yerda faqat buk bo'ladi hozir. Mana o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Yigirma ikkinchi komanda. Donatinch komandamizni Hasanboy yo'da turibdi va uning tepasi ikkinchi etajida esa do'stlar, yani yigirma ikkinchi komandamiz Red, keyin komandamiz ishqadamlik bilan bunga ketmoqda. Hozirchalik bu yerda cholda 2-1. Bu yoqda esa zonamiz qolib ketgan. Mana do'stlar, birinchi komandamiz Tezkor, Unitet Doniyor 2 kills qilgan do'stlar, Ganjer 2 kills qilib vafot etgan edi. Bu esa zonada qolib. Birinchi komanda zonada zonaga kirib oladi. Hozir komandamizga qaytamiz do'stlar. Birinchi komandamiz ikkinchi komandamiz do'stlar, qanday do'stlar, bu yerda mana ko'rib turganlar 20-komanda
va shul tarafda o'ri tinch komandalar qadam bilan yurishyapti do'stlar. Birinchi o'ringa kim g'olib yoni keyin bilamiz ungacha yondamiz qilib turing. Yodam 20-chi komanda. Hech kim yo'q hozirchalik. Yana 13-chi komanda va 20-chi komanda o'z oldiga yaqinroq bo'lib turibdi. Yettinchi komanda esa zamlik bilan oldinga harakat qilmoqda do'stlar. Mashinada olgida ketyapti. Beshta aptechkasi yo'q do'stlar. Bitta granata va ikki nima. Ikkinchi komandamizga qaytamiz. Ikkinchi komandamiz Mana bu yerda fight bo'lyapti, fight. Avron alinga bu bordi deklar.
Kuponni bosib yubordi. 3 kuh. To'rtinchi komanda hozirchalik peshqadamni qilmoqda do'stlar. Video orqali ikkinchi komanda, ikkinchi komanda bir-biriga fight. Yettinchi komandaning birinchi bittasi nok holatga keldi hamda yopilib ketishga sabab bo'ldi. Yo'qa mashinadan yiqilib ketdi. Avtohalokatga uchradi do'stlar. Tiger va 15-inchi komanda Tiger va Panda kelyapti do'stlar. Zamani shu yerda. Avod etgan. Do'stlar, ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.